Mana Rossiyada turibdi akamiz, заказ berdi. Sikasni, kameliyani, женский ni kattasini. Tuvalarga ekib berib, торф bilan hammasi bo'lib 1 150 000 so'm bo'ldi. 650 mingga bu sikas, eng katta razmeri. Birov buni bo'yi birov 60, 1,5 metrdan balandrog'i. 650 ming bu gul. Ha, bu yerda kameliya 115 ming so'm. 250 ming so'm spatifillumni o'rtacha razmeri, eng kattasi emas, o'rtacha razmeri. Uni tuvagi 30 mingdan 60 ming so'm bo'ldi, rombiy tuvak. Bu yerda mana uni sikas tuvagi 55 ming. 1 150 000 so'm bo'ldi mana shu uchala narsasi. Mana oxiri mana shunaqa bo'lib chiqib ketadi. Nafas olish uchun uchlari, yonboshlari ochiq qolgan. Mashinada ketganda ham suv oqmaydi, suv yo'q deyarli. Turfa grunt to'kilmaydigan holatda chiqib ketadi hammasi, shopirlarga ham удобный.